ko'zlarimiz tushdi. Qalblar to'riga. Nogoh uchrashdik biz. Ikki qoya edik. Aqlimiz aylandi bir och bo'riga. Ikki qirg'oqdagi dil boya edik. Mana shu nigohlar ko'rib to'ymaysan. Boqasan, qaraysan qayta va qayta. Nima bu bilmaysan, qarab qo'ymaysan. Ismini aytasan, ayta va ayta. Shu sergidir, lazzat, baxtu baxtsizlik. Ayrilmoq sog'inchi, azob ummoni. Armonda gumonlar qilar axtsizlik, o'lmoqlik osondir, shudir yomoni. Talpinadi yurak, so'zlamay beun. Borsa, ko'rsa bo'ldi, maqsadi shunday. Sog'inchni oshirib, yanada har kun charchamaydi hech ham qalbimni unday. Jon beraman, yo'q, yo'q, jonga kiraman. So'lg'in yuzlarimda hayot kuladi. Yuragim uniki borim beraman. Ne bo'lsa bo'ladi, ha u biladi. Oh, go'zallik bo'lar, yuzlar, ko'z lablar. Qotadi bir lahza sukunatdami. Tashnadik, tashlanar sog'ingan qalblar, ko'tarilar dardlar. Dunyoning g'ami. To'xtovsiz sekundlar, choparlar tezlab, oniy on lahzadek oylar, fasllar. Baxtni tugal qilib, bo'lmasdi so'zlab, ozod bo'lar baxtsiz bo'lgan asirlar. Mana gumon, hijron, istiroblar, g'am, keldilar bizlarni ayovsiz quvib. Bari sinovlari bo'lganida jim, irodasiz bizni qo'yvordi. Qo'yib. Mana so'nggi sinov. Jon berar ona. Ayrilmaymiz hech ham endi yengamiz. So'nggi dard tomchilar yuragim qoni. Sof sevgi tufayli. Abad birgamiz. Sof sevgi tufayli. Abad birgamiz. She'r muallifi Ilshod Yahyoyev. Sizlar uchun Nodira Mirjonova o'qidi.